2022-2023 o'quv yili uchun O'zbekiston xalqaro islom akademiyasiga o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari va bakalavriatga qabul qilish jarayonining soddalashtirilganiga qaratilgan o'zgarishlar. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan navbatdagi brifing shu mavzuga bag'ishlandi. Xabaringiz bor. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 16-apreldagi dini ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida tashkil qilingan. Mazkur farmonning ahamiyati shundaki, 1999-yildan buyon Toshkent Islom Universiteti, keyinchalik bir muddat O'zbekiston Islom Akademiyasi sifatida faoliyat yuritgan mazkur oliy ta'lim hamda ilmiy tadqiqot markaziga xalqaro akademiya maqomi berilib, keng ko'lamli qo'shimcha vazifalar yuklandi. Ta'kidlash joiz, bugungi kunda O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi dunyodagi yetakchi oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot markazlari orasida o'z nufuziga ega bo'lib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 15-iyundagi davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini tashkil etish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 15-iyundagi 2022-2023 o'quv yili uchun davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari to'g'risidagi farmoyishi qabul qilindi. Unga muvofiq, O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida kunduzgi ta'lim shakliga jami 14 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha 300 ta qabul kvotasi ajratildi. Jumladan, dinshunoslik ta'lim yo'nalishi bo'yicha 25 ta, islomshunoslik ta'lim yo'nalishi bo'yicha 50 ta, filologiya va tillarni o'qitish ta'lim yo'nalishlari bo'yicha 30 ta qabul kvotalari belgilandi. Ahamiyatlisi, joriy yildan ilk marotaba matnshunoslik va adabiy manbashunoslik, jurnalistika, kompyuter injineringi kabi ta'lim yo'nalishlari uchun qabul kvotalari ajratildi. Bundan tashqari, ilk marotaba 2022-2023 o'quv yilida O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi bakalavriatining sirtqi hamda kechki ta'lim shakllari bo'yicha davlat buyurtmasi asosida o'qishga qabul qilish parametrlari tasdiqlandi. Unga ko'ra, 9 ta ta'lim yo'nalishi jami 250 ta qabul kvotasi ajratildi. Islom iqtisodiyoti va moliyasi, tarix, islom tarixi va manbashunosligi yo'nalishlari shular jumlasidandir. Shuningdek, 2022-2023 o'quv yilida O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi bakalavriatining masofaviy ta'lim shakli bo'yicha davlat buyurtmasi asosida o'qishga qabul qilish parametrlari tasdiqlandi. Islomshunoslik, hadisshunoslik, islom huquqi, aqida va tasavvuf, islom tarixi va manbashunosligi, islom iqtisodiyoti va moliyasi, kompyuter injineringi kabi 3 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha jami 250 ta qabul kvotasi belgilandi.